Kirib keldi Navro'zi olam, eshitdi u dildagi nolam, sumalakni sog'ingan edim, qornim to'yib ketsa ham yedim. Bahorda Navruz kelar, astoydil nishonlanar, bayram qilib o'ynaymiz, varrak uchirib to'ymaymiz. Atrof yam-yashil go'zal, Navro'z keldi yurtdoshlar, iliq quyosh nuridan dalalar gullab yashnar, yangilanish davri u, xushbo'ylanish davri u, do'stlar bilan birlashib, o'ynab kulish davri u. Bahor mayin shamoli yuzimni silamoqda. Daraxtdagi novdalar lazgiga o'ynamoqda. Navro'zning shukuhini ta'riflashga ojiz til, bir yilda bir bor kelar, bahramand bo'lishni bil. Navqiron daraxtlarning uyg'onishi sehrli, chumchuqlarning sayrashi asal kabi yoqimli, osmonimiz musaffo, atrof esa yam-yashil, Navro'z ayyomini nishonlash uchun shoshil.